Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, go'zal Turkiya elimizning ilmga, bilimga chanqoq o'quvchi yoshlar va ularga ta'lim tarbiya berib kelayotgan mashaqqatli, sharafli kasb sohibalari. To'rtko'l tumanidagi 3-sonli bolalar va musiqa san'at maktabida yakka tartibda ta'lim oladigan maktab o'quvchilari o'rtasida "Sen iste'dodlisan" degan bir ajoyib tanlov o'tkazildi. Bu tanlovda biz sizga bir chiroyli, ajoyib amaliy san'at sohibini tanishtirish va uning ishlarini sizga namoyish qilishni o'zimizga ep ko'rdik. Hozir biz yonimizda turgan ajoyib o'quvchimiz Paxtabod elida qad ko'targan 48-umumta'lim o'rta maktabining 10-sinf uy ta'limida o'qiydigan Orozmurodov Farhodjon ishtirok qildilar va amaliy san'at bo'yicha 1-o'rin sohibi bo'ldilar. Tumanimiz maktabgacha maktab ta'lim bo'limi tomonidan va kasaba uyushmalar tomonidan qimmatbaho sovg'alarni, maxsus diplomlarni qo'lga kiritdilar. Biz mana shu ukamizning, mana shu o'quvchimizning amaliy san'at durdonalarini, uning ijodidan bo'lgan chiroyli san'at asarlarini sizga namoyish qilishni o'zimizga ma'qul ko'rdik. Farhodjon, hozir biz ko'ryapmiz, faqat men emas, bugun tanlovda ishtirok qilgan har bir inson sizning qo'lingiz bilan yasagan, oddiy qog'oz bilan yasagan chiroyli ko'rinishdagi tabiat manzaralariga hamma lol qoldi. Endi shu o'zingiz tengdoshlaringizga, shu o'zingiz yasagan chiroyli qog'ozlardan yasagan buyumlaringizdan mana shu chiroyli qushlarni qanday yasaganligingiz haqida bir suhbatlasak. Ma'qulmi? Ko'ryapmizki, oddiy qog'oz, lekin bu yerda rang-barang qog'ozlar ham ishlatilgan. Men hayron qolgan joyim, masalan, oddiy qog'ozdan bir xil ko'rinishni yasashimiz mumkin, biz hozir qo'limizdan keladi. Shuni, lekin bu tovusni yasash qarang, u har bir qatorlari, ochiq joylarini tengligi bizni hayratda qoldiryapti. Qanday yasadingiz? İnternetten ko'rib yasadim. O'zim internetdan boshida qiziqdim. Keyin shuni boshida oddiy etib yasab ko'rdim, so'ng biraz sonra daftara chizdim, shundan keyin qo'shib. Demak, oldin daftarga yoki qog'ozga chizib olasiz. O'sha nimasini, qanotlarni, sonlarini keltirib olasiz, ha? Ha, hammasini chizib olamiz, keyin birma-birdan yasab qo'yib chiqamiz, kileylab. Endi ranglarni ham e'tibor qilasiz, to'g'rimi? Qaysi joyga qaysi rangni qo'ysangiz, keyin bir xillikda chiqadi. Ha, shunday. Ajoyib. Demak, bu ko'rishdan o'rganish. Internet tarmog'idagi o'sha amaliy san'at sohiblarining qilgan ishlari. Yana bir hayron qolgan joyimiz, mana burgut yasabsiz. Qarang, burgut yasabsiz, rang-barang va buni osib qo'yiladigan ham qilib ishlabsiz, ha? Shu joyda qarang. Demak, uyga bezak bersa ham bo'lar ekan. Endi hozir men to'g'ri ushlay olmayapman, teng turish kerak ekan bu. Mana uyda xuddiki burgut uchib boryapti. Qarang. Buni ham internet tarmog'idan o'rgangansiz. Farhodjonning ishlarini ko'rib biz dov qolyapmiz. Va Farhodjonning tengdoshlariga biz nima deyamiz? Maktabning har bir o'quvchisi Farhodjondan namuna olsa, o'rgansa arziydigan ajoyib o'quvchimiz borligidan faxrlanamiz. Aziz yurtdoshlar, biz hozir Farhodjon haqida aytgan ma'lumotlarimizdan tashqari yana o'zi ham texnikalarga qiziqar ekan. Bugungi kundagi texnikalar agar nosoz bo'lgan bo'lsa, ularni ham elektrotexnikalarni ham tuzatishga qiziqar ekan. Shu haqda aytib bersak yoki bunday qiziqish qachondan boshlagan sizga va buni orqasidan iqtisodiy tomonlardan ham, ya'ni buni sotishga yo'l qo'ysak va bundan qandaydir bir daromad kelish yo'llari ham bor ekan. Avvalambor qachon qiziqqansiz va boshqa qiziqishlaringiz haqida ham aytib bersangiz. 2022-yil internetdan ko'rdim. Shundan keyin boshida oddiy etib yasadim, so'ng shunday o'zimdan tuzib yasadim. İnternetdan ko'rib, ijtimoiy tarmoq orqali. Va mana bugungi kunda elektr texnikalarni tuzatishga ham qiziqar ekansiz, ha? Ha. Buzilgan narsalarni, shunday narsalarni zataman uyda o'tirib. Demak, hozir biz shu iste'dodingizdan o'zimizcha fikrlayapmiz. Demak, siz matematika fanidan ham a'lochisiz va albatta elektrotexnikaga qiziqqan inson fizika fanidan ham a'lo baholarga o'qisa kerak degan bizda mana fikrlar bo'lyapti, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Endi hozir sizdan meni o'zimdan talab tushgan shularni agar sotaman desangiz, men xohlagan bahoyingizni berib olish imkonim bor. Demak, buni orqasidan siz o'sha
moddiy bir rag'batlantirish yoki o'sha bir chiroyli qilib mablag' topish yo'lini ham izlasangiz bo'lar ekan. Sizga murojaatlar bo'lib turadimi? Hop. Har vaqtdan keladi, yasab bering deb 10 kunda bir marta yasab beraman bittasini. Aferin, aferin. Yana bir bor bizni kuzatayotgan sizni tengdoshlaringizga mana shu san'atlaringizni ular ham qiziqib ko'rishlari va albatta o'zlarini sinab ko'rishlarini tavsiya qilib qolamiz. Mabodo kimda kim qiziqadigan bo'lsa yana bir bor eslatib o'tamiz. Farhodjon Paxtabod elidagi 48-umumta'lim o'rta maktabining 10-sinf uy ta'lim o'quvchisi bo'ladi va albatta biz Farhodjonga omadlar, zafarlar tilab qolamiz. Yaratguvchi Allohimizdan birinchi navbatda sog'lik, omonlik, dardlariga shifo tilab qolamiz.